Bir maxluqni ko'ribdi-da, sal maymun sifatroq bir narsa ekan xullas. O'shani ko'rib, Alloh taolo buni nima uchun yaratgan ekan debdi. Qalbidan o'tibdi-da. Nima hikmati bor ekan shuni debdi. Bir necha muddatdan keyin shunaqangi kasallikka duchor bo'ptiki, hech iloji yo'q. U doktorga borsa ham davosi yo'q, bu doktorga borsa ham davosi yo'q. Oxiri bitta tabib aytibdi. Falon bir hayvon bor, shuni tezagini 40 kun yeysan debdi. Tuzalasan debdi. O'sha haligi nimaga yaratgan ekan degan maxluq. 40 kun shuni tezagini yebdi, oxiri tuzalibdi. Keyin safarga chiqibdi. Safarda ketib tursa, kema endi alabora bo'lib, u yoqqa chayqalib, to'fon bu yoqqa chayqalib, hamma qiy-chuv baqirarmish, haligi odam jim o'tiraverarmish. Yo'ldagilar hayron bo'pti. Menga qara debdi, hamma yoq to'polon to's bo'lib ketdi. San nimaga bunaqa xotirjam o'tiribsan desa, men Allohni yaratganiga bir marta aralashib 40 kun tezak yeganman. Endi aralashmayman, nima qilsa o'zi biladi dermish.